Kuzatuvchilarimiz, mana bu mushuchalarimiz xudo xolisa 45 kun 46 kunlik bo'ldi. Xudo xolisa sotuvga deyarli tayyor bu mushuchalarimiz. Britanskiy shinchilla Wislov xiyonasi kelovini bolalari. Hop, uni otasi bilasizlar Yuriy, onasi Wislov mushugimiz. Hop, uchta chiroyli mushuchalarimiz. Bular sotuvga qo'yilyapti, bemalol bronxsiylar bo'ladi. Narxlarga bo'lsa bu mushuklarni hozir biz $200 dan so'rayapmiz. Yana oluvchilarga ozgina o't beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastki raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar.